piyoda ketsam, dalalarni oralab ketsam, qirlar adirlardan piyoda o'tsam, ufuqni ko'nglimga go'shanga tutsam, shafaq gulzorida men seni kutsam, shamol do'stim bo'lsa bulut hamrohim, yolg'iz oyoq yo'lda yo'ldoshim ohim, junjiksa hislarim, sovqotsa ruhim, shafaqdan bir qadah cho'g' olib ichsam, ketsam ketaversam tugamasa yo'l, kun quyosh tun oyga berib yursam qo'l, dalalar ko'zimday shudringlarga mo'l, ko'nglim daftarini shamolga otsam, bu she'r tugamasa yo'l ham beadoq, bir yon maysazor, bir yon qizg'aldoq, yurakka aylanib ketguncha oyoq, ketsam dalalarni oralab ketsam.